O'rtoqlar, mana buni ko'ryapsizlarmi? Bu momaqaymoq bo'ladi do'stlarim. Nazarimizga kirmagan bilan yerlarda bekordan bekor o'sib, qurib ketadigan bu narsa bilasizlarmi qanaqangi xususiyati bor? Agar buni sirini bilsangiz do'stlarim, siz har qachon buni yulib quritib xonadoningizga qo'yib qo'yasiz. Bu o'rtoqlar jigar serrozi bilan og'rigan, serroz pechim bilan og'riyotgan, jigari ishib ketgan, qorni ishib ketgan odam ishig'ini qaytara oladi do'stlarim. Shunaqangi bir qudratli qilib Alloh taolo yaratib qo'ygan yer yuzida. O'rtoqlar, bu narsani yana bitta siri bor. O't tufayli qiyshayib qoladi-ku. O't qiyshayishini davolaydi, Xudo xohlasa. Davolaydi do'stlarim. O't tufagida qanaqangi muammosi bo'lsa, gepatit orqali yoki sirroz pechin bo'lib, jigarida qochishlik, shunga o'xshagan bir kasalliklar kuzatilayotgan bo'lsa, qo'zg'ayotgan bo'lsa, ichsin. Choy kabi damlab ichib tursin do'stlarim. Shifo Allohdan. Sababi uchun go'zal narsa. Ko'zga ko'rinmagan shifo hisoblanadi bu narsa do'stlarim. Salomat bo'lasizlar.